Assalomu alaykum aziz muxlis. Prezidentdan aktyorgacha Rossiya 963 nafar amerikaliklarga sanksiya kiritdi. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi saytida Rossiya Federatsiyasiga doimiy asosda sayohat qilish taqiqlangan Amerika fuqarolarining ro'yxati e'lon qilindi. Ro'yxatda 963 kishi kiritilgan. Tashqi ishlar vazirligi saytida e'lon qilingan ro'yxatda AQSh prezidenti Jo Bayden, prezidentning o'g'li Hunter Bayden, AQSh davlat kotibi Antonio Blinken, mudofaa vaziri Lloyd Austin, markaziy razvedka bugundan boshlab ko'rib turgan hamma original tovaringizga eng katta skidka garantiyasi bilan beriladi. Butun Rossiya, O'zbekiston, Qirg'izistonda narxlarimiz arzonlashadi. Ayollarimizga 10-15 kilogramga ozdiradigan mahsulotni 2000 rubldan sotilyapti. Bunaqa narx hozirgacha bo'lmagandi. Fabzorning o'zi, Fabzorning pulisi, Fabzorning uchburchagi hammasidan, lekin originallari 2000 rubldan boshlanadi. 10 tadan ko'p olsangiz, undan ham arzon qilib beramiz. Ayollarimiz sochi bilan muammolar hammasiga davo bo'ladigan mana bunaqa shampun va ilon yog'idan kobra ilon yog'idan tayyorlangan maslahat. Oqargan sochlarni qoraytirib beradigan mana bunaqa shampun va sredstvalarimiz bor. Hammasiga skidkalar hozirdan boshlandi. Telefon qilib sira zakaz bering, dastavka bor. Boshqarmasi direktori Ulyam Berns kabi 963 nafar AQSh fuqarosi kiritilgan. Shuningdek, ro'yxatda taniqli kinoaktyor Morgan Freeman ham bor. Bayonotda aytilishicha, Rossiyaning qarshi sanksiyalari majburiy harakatga ega bo'lib, AQSh rasmiylarini yangi geosiyosiy voqealarni tan olgan holda o'z xatti-harakatlarini o'zgartirishga majburlashga qaratilgan. Axborotida Rossiya qarama-qarshilik intilmasligi va muloqotda tayyorligini ta'kidlab o'tgan.